Odamlar nima deydi? O'zingni bosib ol, hammaga o'xsha, yig'ishtir qanaqa muzika, qanaqa san'at, muhimroq hammadan o'qishing. Odamlar nima deydi? Katta bo'lib qolding-ku, qachonga to'y endi, qanaqa ish, karyerang qo'y endi, shu yoshda meni qanaqa o'yin bu? Yig'ishtir tepish ko'p to'p, qanaqa futbolist ishing top, давай, qanaqa boks, qanaqa kurash, shunchasi chempion qopdimi? Odamlar nima deydi? Bu yil ham bolasi o'qishdan qopdimi? Sanga shuncha umrimni yo'qotdim, natijasiga men topdimi? Odamlar nima deydi? Indama gapirma, ko'tarma boshini, qadam bo'lsa ham topish kerak to'yga nima deydi? Qo'ni qo'shni zo'r qil oshni. Odamlar nima deydi? Tengdoshmi? Keyin qilmayman sinfdoshni. Odamlar nima deydi? Qilma ko'z yoshlar, qizim joyingda qolgin toshda. Indama gapirma, ursa ichsa o'tib ketadi. Hali sevadi, vaqt o'tadi, farzand bo'lgandan keyin o'zgaradi. Qaytib kelma qizim, gap so'zlar kerak emas. Nima deysan endi, xayr tunda edi. Qasd nima deydi? Odamlar nima deydi? Odamlar nima desa desin, yashaylik. Chin dildan kulib, samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin, tashlaylik. Qo'rqishni, o'ylashni, yashashni boshlaylik. Odamlar nima desa desin, yashaylik. Chin dildan kulib, samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin, tashlaylik. Qo'rqishni, o'ylashni, yashashni boshlaylik.